Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilan doim gidik Juni Uz kanalı va mendan yangi video. Demek bugünkü videomuzda yangi kelgan ultimatechani ochishga harakat qilib ko'ramiz. Bugünkü videomuzda ham 5'te Royal Pass qo'yilgan va o'tgan safarki videomuzda rezultatlari e'lon qilinadi. Demek albatta rozgrishda ishtirok etish uchun kanalga obuna bo'lasizlar. Ushbu ko'rayotgan videolaringizga like bosasizlar. Va albatta ID'larizni, faqatgina ID raqamlaringizni izohda yozib qoldirasizlar. Xudo xolasa, kelasi videoda ushbu video 2000 ta like yig'adigan bo'lsa, men demak 5 ta 355-100 ta egasini demak topishga harakat qilaman. O'tgan safarki videomiz 1.5 ming ta like yig'di. Albatta qiziqish bo'lishi uchun men rozgrish o'tkazyapman. Shuning uchun maksimal harakatni poddershka qilib like bosib, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa boshladik. To'g'ri, kimga 100 ta kerak bo'lsa, men 100 ta xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizarda admin, padmin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, yuzlarni olib beraman. Bemalol kimgadir yuz kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim, Telegram kanalimda ham bor narxlar. Menga murojaat qilaverasizlar. Joni to'g'oni o'zlaridan. Demak, bugungi videomizda biz o'sha kelgan ultimate 100 sidan boshlanishiga, demak, ochishga harakat qilib ko'ramiz. King of 100 si deb qo'yamiz bu video nomini. Endi o'sha uchun maksimal poddershka qilamiz, to'g'ri. Demak, bismillah deb birinchisini ochishni boshladik. Demak, animatsiyasi umuman yo'q ekan, to'g'risini aytaman, ultimate'ga vobще animatsiya qo'shmabdi. Bilmadim endi razrabochiklar nima uchun bu fikrda. Oysh, 0 yillik hali kuponlarimiz ham bor ekan. Bo'ladi. Bo'lmaydi, albatta. Bunga garant o'qin narsalar yo'q ekan-da, garant qo'yishmabdimi? Gap yo'q. Ammo to'ladigan eski ultimate'ga garant bor edi. Yillatdi krisi. Shunchalik ham bo'ladimi? Garant qo'yishmabdi. O'tgan safarki men bu yerda garant to'lib olardi 100 ta nima bo'lgani uchun garantirovani samotsvet berardi. Ana yo'q bana Shakira, gap yo'qligin. Razrabochiklar zo'r. Shu soqqani qilinglar, gazini beringlar. Biz yuramiz shuni. Sizlar to'lga soqqan qilinglar. O! Mifikskaya kraska. Ajoyib. Kraska kerak bo'ladi albatta upgrade qurollarimiz uchun yana kraska. Yaxshi. Uyisidan qo'qib o'ralgan nimadirlar berib qolar. Balki ultimate tushirib olishimiz mumkin bo'lar. Hech narsa deb bo'lmaydi bu yerda. Yo'q, to'g'ri, unaqa materialchalardan beribdi, mayda materialchalar, nu bilmadim. Unaqin garanti o'tgan safarga o'xshab, vobще udor bo'ladi. Biz garantga o'chirib shilib tashaganimizga garant ham olib tashadi. Ko'rdingizmi, biz qanaqa qudratga ekamiz, to'g'ri. Bu yusidan yorib tashadik-ku. To'g'risini aytaman, bir 20 dan ziyod o'zimiz to'g'ola obunachilar mana shuni mana olib UC'dan tushirib olishdi. Ko'pchilik chiqarib oldi-da. Dem olsonga va juda ham arzonga 3-4 ming UC'ga bonusni ichidagina full setlarni olib chiqdi. Gap yo'q. Bitta hech narsani hidi kelmayapti, albatta maksimal like beramiz, to'g'ri. Maksimal poddershka qilamiz. Yo'q, hozircha o'zini o'sha mayda materialchalardan beribdi, mayda chuydalardan. Buni ham o'sha 50 tasi nimaga aylanib ketsa kerak. 50 tasi bu yerda aylanib ketadi. Birinchi materialni qo'lga kiritamiz. Bizaga asosan mana bu yerda mifiklar kerak. Tarixiy mifiklar, juda ham ajoyib mifiklar. Bu kostyumlarni biz olishimizga to'g'ri keladi. Eng keraklisi bizaga aytilgani X7 Legend. Ozroq charchaganman, tushunasizlar. X7 Legend bizdan iltimos qildi. Bizga asosan mana shu mifiklar kerak dedilar. Albatta mifiklarni ochishga harakat qilamiz. Bu yerda chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. 300-ga yetib keldik, demak 300-lik kuponlarimiz bor. Yaxshi, albatta bizga juda ham kerak bu narsalar. Bo'la.
300'lik kupollagan bu narsalarni ko'ralqani. Xudo xolasa 17-iyuldan boshlab, undan ham oldiroq balki nima obnovleniyada chiqib qolsa, uje biz 3 oylik Prime podpiskalarni sotishni boshlaymiz. Kimyadir kerak bo'lsa, hozirda, demak, login parol bilan judayam super skidkada narxlar chiqarilgan, mana bu yerga chekkaga chiqarib qo'ydim. Kimyadir qiziq bo'lsa, login parol bilan juda ham arzonga 100 TL to'lib beriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shunchaki Johnny Us 100 TL deb yozasizlar, mana o'zimni ichkan chiqib keladi va bemalol 100 TL'larda olishlaringiz mumkin bo'ladi. Albatta, judayam omadli 100 TL. Set Legend Game özüm kırıp akkauntlarına olu verdim. Buradan Open Case kılı verdirli. Uşanın için Open Case yanı Euroration kılamız. Oyş, burada yok. Bütü nümandır hidi kemi yaptı da. Bütü mazası yoktu. Bütü nümandır netto dedi ki. Yok. Bütük. Oho, yaxşı material. Ajoyib. Zur. Zana kupollarimiz qolmadi. Endi 10 talik o'chishga harakat qilamiz. Demak 50 ta bu yo'lda 10 lik va 10 taliklar. Ana 10 talikda animatsiyasi qanday bo'la? Animatsiyasi tez ekan. Yaxshi. Bu yerda bitta nima chaqam berdi? Bo'lmaydi u. Kulishitilmi flamegas ekan. Flamegas u xato narsa-da. Ha, ultimate hidiya kelmaydi-ki? Shuncha olaymi? Baror. Ya, ya. 2x mi? Prisel. 2x prisel. Daga nimani be? 1.51, yana bitta material 3x. Yaqinda 1.50 ham berib olish mumkin. Yaxshi, material уже bitta chiqarib oldik. Normalni. Ush. Material, yana material. Yaxshi. Zo'r. Ajoyib. Super vashi. Hey, shuncha nima mayda chiydan? Normal narsa yo'q-da. Ha, bular ham kerak bo'lar jetonlar. Eng kerakli jetonlar albatta. Osh, material. Yana material. Yaxshi. Zo'r. Super. Ajoyib. Oo, yaxshi, maska chan oldi. Maska Lord Zmi. Ne? Doğru okuyam basam. Rusçanım yoru uğramam bilasın da. Rus tülde. O işte IELTS sobuda sobulası. Rus tülde IELTS masalın 9 besi. Rus tülde manda minus 9'da. Oyş. Yaxşı material bulan mifitski kraskaladan bir taşadı. Udar ne yaşşı. Normal narsa yok. Vay yani iki de aylantırışımız bor. Premier ne sobuladigen bösek. Va oxirgi bu yerda aylantirishimiz bir nima beradimi? Yobbana Shakira gap yo'qligi. Zu. Hech narsa berma. Bu ham bir nos kayf, day kayf deydi-ku. Xo'sh, ramkacha. Ramkacha bo'ladi. Brilokcha, bir tenga qimmat brilokcha. Ajoyib drakon samotsvet degan brilok. Zu. Vashi. Bitta o'ylik material. Ben oyun tasım o, neşe tasım, bitti materyal böyle aldı. Gap bölüşü mümkün yamak. Hoş, bu yerde demek biz hazır. Bitti tasını oluşumuzga doğru keladi. Ben şundan bitti tasını oluşumuz gerek. Bunusu yaxşı mı yok bunusu yaxşı mı? Hanım ki bana bu yaxşı roh de böyleyim. Gladiator Polu Bok de nomlanadı. Ve gladiator tipi deki bana bunu oluşumuz mümkün bölereken. Demek şunu olamız. Yaxshi, ajoyib, использовать сейчас. Вообще, shunchaki super. Endi maskachasini qo'yamiz va maskachasi bilan ya o'qimaydi. Mama bilan normal o'qiganda lekin. U chut maska любой joyga o'qib ketaveradi. Так, to'g'ri, endi biza o'sha 355-100 si natijalarini e'lon qilib o'tamiz. Ya'ni aniqlashtira olamiz. Demak, to'g'ri, ushbu videomiz 5 ta RP giveaway, juda arzon yusi olish 1740, 120 so'mga bunaqasi bo'lmagan degan videomiz. Demak, 1600 ta like,
ko'plagan. Hozir o'shani natijalarini e'lon qilib o'tishga harakat qilamiz. Blacknote ochib qo'ydim. Mana bu yerda vaqt ketyapti. Real time da yozayman. Va bu yerda men generatorga o'tib olishim kerak bo'ladi. Xo'sh. Generatorim qani mana. Generator. Random. Buena shot. Xo'sh, biz topib oldik. Va bu yerga abonent qilamiz. 1 2 3 marta abonent qilamiz. Buning o'tib ketdi. 2 3 marta abonent qilamiz va o'sha videoni, demak, kopya qilib olamiz. Xo'sh, bu yerga qo'ydim. O'sha boyagi ko'rganlari juda ham arzon. Demak, 1.5 mingta bu yerda nima qilibdi? Kommentariy 1640 ta like yiqqaniga. Ko'rdingmi, endi nechta kommentariy randomlan olmaydi. Nima deydi? Ko'palib, ketma-ket bir xil narsalarni yozgan bo'lsalar, olmaydi menimcha. Mana bu yerda ham bu kishi necha marta 5 marta yozgan ekan ID'larni. Gap yo'q. Demak, birinchi g'olibimizni aniqlashtiramiz. Hammaga omad albatta. Demak, ketdik. Ana. Ha. Yo, bosilma bu. Endi bosildi. Jafar Fayzullayev. Demak, birinchi ID'ni bu yerda kopya qilib qo'yamiz. Va ikkinchisi ketdi. Ahror Media hammaga omad deb yozib qo'ygan ekanlar. Xo'sh. Gap bo'lishi mumkin emas. Va 3-chi ID'ni aniqlashtirib o'tamiz. Omad Jahongir Ozadov deb brat yozgan ekanlar. Gap yo'q. Iklarini bilmayman. Xo'sh, keyingisi. Xushnut nomer 1 Omad deb yozib ID'larini qoldirgan ekanlar. Ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Va oxirgi ID hammaga omad albatta. Va Donet og'a omad, chotki video. Qana ID? Ali, sotib oldim. Xo'sh, Navruzbek To'xtasinov va ID'ni o'zini qoldirgan ekanlar. Ajoyib. Demak, mana o'sha 5 ta ID'ni men bu yerga saqlab qo'ydim. Bugunga videochamiz shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.